hammaga salom do'stlar sizlar bilan private Money kanali bugungi videoyimizda biz sizlar bilan internetda sarmoyasiz bitcoin ishlab bo'ladigan eng zo'r sayt haqida gaplashib o'tamiz Demak, videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana mana shu videyimizdagi oddiy konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz Buning uchun videoyimiz silkasini kopirovat qilib biz randomni programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va fet tugmasini ustiga bir marta bosamiz endi bu yoqdan kontin tugmasini bossak, hozirda bizlaga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozir biz aniqlaydigan g'olibimiz Bizdan 50 rubl yutib oladilar buning uchun pika viner tugmasini ustiga bir marta bossak, ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi atash kuranbayev 98 degan obunachimiz bo'ldilar zo'r deb yozgan ekanlar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz Yutib olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biz sizga yutuq'na tashlab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mana videolarim ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutug'larini yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham ellik rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganingizdek, turganinglardek bugungi video obzorimizda вообще top saytlardan hisoblanadi buni nomi free bitcoin bu sayt adashmasam 2010 yoki 2011 yildan beri ishlab haligacha 100% to'lab keladi bemalol saytga kirib pul ishlasangiz bo'ladi sayt 100% ishonchli bu yerda har xil statistikani olishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, 53 milliondan oshiq odam bu saytdan pul ishlab keladi bu yerda onlayn statistikalarni ham qo'yib qo'ygan ko'rib turganingizdek, pastda yana har xil ma'lumotlar olishingiz mumkin bu saytdan pul ishlash bo'limlari kop hozir hammasini ko'rib chiqamiz saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registrat o'tish kerak uning uchun mana sign up tugmasini bosib bizlar registratsiya oynasiga o'tib olishimiz kerak registratsiyadan o'tish ko'rib turganinglardek oson birinchi qatorga email ikkinchi qatorga parol yozib uchinchi qatorga tegmasdan kapchadan o'tib sign up tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz keyin sizlarga yana bitta narsani aytib o'taman bu sayt сылкasi описанiya va закрепленый kommentariyada bo'lmaydi bu sayt сылкasi faqat telegram kanalimda bo'ladi agar telegram kanalimga kirib topolmasanglar tepaga закрепить qilib qo'ygan bo'laman undan ham bemalol sizlar o'tib pul ishlasanglar bo'ladi demak hom man o'zimni profilimga kirib payt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan otganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi bu saytda ham har bir soatda kirib mana bunaqa Satoshi'larni yutib olishimiz mumkin bunda level yo'q Bunda faqat ko'rib turganingizda mana bu yerda roll tugmasi turadi Rollni bosanglar har xil sonlar chiqadi o'sha sonlarga moslab sizlar bu yerda har soatda kirib satushilar ishlashinglar mumkin manda uzog'i mana mana bungacha chiqqan ya'ni 465 yuz oltmish besh satushigacha undan balani chiqmagan sizlarda ham chiqib qolishi mumkin bu omadga bog'liq demak birinchi bo'limi shu Free bts bo'limi bu bo'lim orqali har soatda kirib satusha ishlab borishinglar mumkin keyingisi multiplay bts bo'limi bu bo'lim orqali sizlar diys o'yinini o'ynab pul ishlashinglar mumkin diys o'yini qanaqaligini hamma biladi ya'ni bet bet low tugmalari bor ya'ni boльше bu buyorda summani o'zinglar qo'yib koffitiyentlarni qo'yib больше меньшеga o'ynasanglar bo'ladi days o'yiniga internetda har xil statistikalar bor bemalol ko'rib olishinglar mumkin bu yoqda mana har xil statistikalarni chiqarib qo'ygan ya'ni keyingi bo'limi betting bo'limi bu bo'lim orqali sizlar har xil futbol hokkey o'yinlariga stavka qilsanglar bo'ladi ya'ni oдиn betga o'xshagan bo'limi ham bor buni bemalol ko'rib chiqishinglar mumkin tushunsanglar bu bo'limda ham bemalol kirib stavka qilishinglar mumkin lekin sizlarga maslahat bermayman buning uchun mana betno tugmasini bosib bemalol o'zinglar pobed yoki nichaga qo'yishinglar mumkin unaqa ko'p bo'limlari yo'q endi rewards bo'limi orqali sizlar har xil bonuslar olsanglar bo'ladi ko'rib turganinglardek bu yoqda o'zinglar tarjima qilib o'qib chiqishinglar mumkin ya'ni har kirganinglarda sizlarga mana bu free bts bo'limidan faqat mana bunaqa sotus emas rewards bo'limiga ham ochko beradi va mana bu yorda mor bo'limida lotereya ham o'ynab o'tiladi bu saytda har hafta ya'ni har juma kuni g'oliblar aniqlanadi bu bo'limga ham sizlarga lotereya chiptasini beradi faqat bu bo'limda yutish qiyin keyin ko'rib turganingizdek ellik uch million odamdan o'ntasi yutadi har juma kuni yutish shartlari qanaqa desanglar bu omadga bog'liq mana bundan oldingi yutganlarni ko'rishinglar mumkin ya'ni lotereya tiketi borlar yutishi mumkin ko'rib turganingizdek o'tgan safar besh yuz o'n uchta chiptasi bor odam yutibdi buyoqda bir yuz o'n yetti mingta chiptasi bor odam sakkizinchi o'rinni olgan ya'ni birinchi o'ringa kamida ikki ming dollardan oshiq sotuvshilar beriladi ko'rib sizlar ham bemalol tanishib chiqishinglar mumkin aytib o'tganimdek bu bo'lim faqat omadga bog'liq endi revarts bo'limidan sizlar har soatlik sotushilarni ikki baravar qilishinglar mumkin yana har xil bonuslar olishinglar mumkin bu yoqdan ko'rib turganingizdek free bts bo'limlari bor bemalol tarjima qilib o'qib chiqsanglar bo'ladi eng yana kerakli bo'limi bu yoqda mana achkoani ko'rsatib turgan bo'lsa exchange for rp vove tugmasini ustiga bir marta bosib sizlar har kuni bu yoqda qancha koliso olishinglarni yozib qo'yadi manda hozir uchta olishim mumkin uchni bosib change tugmasini bosak exchange tugmasini bossak bizaga xuddi manaqa bnaqa chipta beradi hozir man ko'rib turganingizdek har kuni uchtadan olib ikki yuz o'ttiz oltita yig'ib qo'yganman bu kolisoda nimalar bor desanglar bitkoin bor soat ko'rib turganingizdek turganinglardek jinniga tiketlar bor bemalol ko'rib chiqishinglar mumkin xohlasanglar play one tugmasini bosib bir marta sizlar aylantirsangiz bo'ladi yoki play All tugmasini bosib bemalol opsiya şey aylantirib chiqsanglar ham bo'ladi Buning uchun mana Good Luck tugmasini ustiga bir marta bosasizlar xuddi shunaqa aylanib sizlarga yo bitcoin yoki boshqa narsalar beradi hozir bizaga 25 besh tushdi ko'rib turganingizdek, sayt вообще şey ajoyib bemalol ko'rib chiqsanglar bo'ladi mana endi ko'rib turganingizdek, menda 233 ta yana aylantirish qoldi buni hammasini aylantirsam hozir video cho'zilib ketadi video tugagandan keyin buni hammasi aylantirib nimalar chiqqanini man skrinshotlarini telegram kanalimga tashlab qo'yaman telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar opisaniyada va da kommentariyada bo'ladi endi keyingisi vino lembo bo'limi bu bo'lim orqali sizlar lambargini yutib olishga har xil chiptalar olishinglar mumkin buni ham mana qanaqa qadamlari kerak hammasini yozib qo'ygan step bir step ikki step uch deb to'liq ma'lumot berib qo'ygan buning uchun tarjima qilib olishinglar kerak ya'ni bu bo'lim ancha qiyin deb o'ylayman chunki lambargini chiqib qolishi faqat bu omadga bog'liq ellik uch millionta odamdan keyingisi orn bts bo'limi bu bo'lim orqali sizlar har yillik yoki oylik mayning qilib bitcoin ishlashinglar mumkin buning uchun faqat bu yoqdan bitoinlarni investitsiyagakirgizib qo'yasizlar o'shandan keyin bu avtomatik tarzda sizlarga mining qilib berib turadi hamma ma'lumotlarni bu yoqdan olishinglar mumkin balansimda hozir mana 113 yuz o'n uch bor bu orqali man ko'rib turganinglardek har kuni 13 uch satushidan ishlab borishim mumkin yana har xil ma'lumotlarni bu yoqda chiqarib qo'ygan keyingis kontest bo'limi bu bo'lim orqali har xil konkurslarda ishtirok etishinlar mumkin ko'rib turganinglardek birinchi o'ringa priz o'n ming dollar qilib qo'ygan ya'ni binhi o'rini olsanglar o'n ming dollar ishlab olishinglar mumkin efer bo'limi orqali sizlar saytga do'stinglarni chaqrib pul ishlashiglar mumkin bu yoqda har xil ma'lumotlarni berib qo'ygan endi endimor bo'limidan sizlar har xil kazino o'yinlarini ko'rib borishinglar mumkin bu ham uncha muhim emas bu oqda profil bo'limiga o'tib sizlar o'zinglarni profilinlarni nаsтroyk qilib qo'ysanglar bo'ladi va qaysi hamyonga pul yechmoqchi bo'langlar o'sha hamyonni hamyoni buyoqdan soхрanить qilibqo'yihiglar kerak ya'ni bitcoin hamyonlarini qayerdan olamiz desnglar bemalol binance payer trass vallardan olsanglar bo'ladi sizlarga maslatim binanega pul yechinglar chunki binanse orqali o'zbekistondan oson kartalarga pul tushirib osa bo'ladi endi bu saytdan qana qilib pul yechamiz yechamizdesnglar buning uchun главный oynaga o'tshinglar kerak xohlsanglar depozit kirgizi bo'ladi pul yetish bo'limi basıp, yani orkali, de, A, ocele, Tormi, Brice, bu yoqda mana viz tugmasini bosib sizlar pul yecsanglar bo'ladi bu yoqda xohlaganinglarga qo'yib olsanglar bo'ladi avtoga qo'ysanglar har xil komisiyalari bo'ladi slovga qo'ysanglar komissiyalari tushadi ya'ni slov orqali sizlar olti soatdan yigirma to'rt soatgacha balansinglarga pular kelib tushadi faqat komissiyasi ko'rib turganinglardek to'qqiz yuz yetmish olti satushi bo'ladi instantga o'tsanglar sizlar o'n besh minut ichida sizlarni balansinglarga pulilar tushib keladi buni komissiyasi to'rt ming bir yuz satushini tashkil etadi xuddi shu tariqa sizlar pul yechib olsanglar bo'ladi bu saytdan bugungi videoda man pul yechib o'tmayman chunki Ki bu saytda hozir pul yechib olgandan ko'ra o'zida tursa sizlar yana ko'proq pul ishlashingiz mumkin Earn bts bo'limiga kirgizib qo'yib pulingizni. bu bo'lim orqali to'g'ri kam bo'lish mumkin sizlarni pribilinlar lekin har doim sizlarni balansinglarga mining qilib berib turadi demak sayt xuddi shundan iborat ko'rib turganingizdek, вообще bomba yana har xil pul ishlash bo'limlari bor kirib bemalol o'zinglar ham sayt bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. sayt aytib o'tganimdek 100% foiz to'lov jarayonida hech kimni aldab ketmaydi Men o'zim bu saytdan 1-2 yil davomida pul ishlab kelaman 1-2 marta ham pul yechib o'tganman 100% to'la bergan demak aytib o'tganimdek sayt сыlkasi telegram kanalimda bo'ladi xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq demak ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt сыlкаsi opisaniyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab quvvatlabosizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar